Hamma yalang'och bo'lgan vaqtda, holatning dahshatligidan bolalarning sochi oqaraydigan bu kunda Alloh jalla jalaluhu nido qiladi. Yana u kunning dahshatidan u kunda payg'ambarlardan boshqa hech kim gapirmaydi. Payg'ambarlarning gapi ham "Xudoyim, o'zing asragin, asragin, Xudoyim, o'zing asragin, asragin" bo'ladi. Ona emzaklik bolasini qarovsiz tashlab qo'yadi. Ota farzandini unutadi, farzand otasini unutadi. Mehribon ona bolasini unutadi, bola ham onasini unutadi. U kunda kishi yaqinlaridan, otasiyu onasidan, xotiniyu farzandlaridan qochadi. Bu kunda hamma odamni o'zining ishi boshidan oshib toshib yotadi. Ana o'sha damda hamma "O'zim, o'zim" deb qoladi. Hatto payg'ambarlar ham, ularning hammalari "O'zim, o'zim" deb qolishadi. Faqat payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam "Ummatim, ummatim" deydilar. "Bu ishni men qilaman, men" deydilar. Ana o'shanda odamlar bir-birlariga: "Holingizga bir qarasangiz, bizga nima bo'lganiga bir qarasangiz, sizlar uchun Rabbingizga borib shafoat qiladigan biror bir odam bormikin?" deb qolishadi. Keyin birma-bir payg'ambarlar huzuriga kelishadi. Ana o'shanda hamma bir ovozdan: "Qasamki, Alloh bugun bundan oldin misli ko'rilmagan darajada g'azab qilgan. O'zim, o'zim, mendan boshqaga boringlar" deyishadi. Hatto Muhammad sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelishadi. U zotga: "Yo Rasululloh, siz oxirgi payg'ambarsiz va siz Allohning elchisiz. Alloh sizni yaratib, butun payg'ambarlardan afzal qildi. Alloh taolo sizning oldingi-yu oxirgi gunohlaringizni kechirgan-ku. Bizni bu holimizga bir qarang, yo Rasululloh. Bizga nima bo'lganini ko'rib turibsiz-ku. Biz uchun Rabbingizga shafoatchi bo'ling" dedilar. Shunda Habib Muhammad sallallohu alayhi vasallam: "Ha, bu ish meniki" deb Rahmon azza va jallaning arshi ostiga keladilar-da, Alloh azza va jalla uchun sajdaga otiladilar. Shunda Alloh taboraka va taolo u zotga turli maqtov va sanolarni o'rgatib, u zotga oldin hech kimga bermagan ilhomni beradi. Shunda Haq subhanahu va taolo u zotga nido qilib: "Ey Muhammad, boshingni ko'tar, so'ra, berilasan, shafoat qilsang qabul bo'ladi" deydi. Habib Muhammad sallallohu alayhi vasallam: "Ey Egam, menga shafoat va'dasini bergan eding, xalqing uchun shafoatimni qabul ayla" deydi. Alloh taolo: "Shafoating maqbul, ey Muhammad, qayt, men ham orangizda hukm etish uchun kelaman" deydi. So'ngra farishtalar saf-saf bo'lib, Alloh taologa ta'zim qilgan hollarda kelishadi. Va Parvardigorimiz azza va jalla ulug'ligi, komilligi va buyukligiga loyiq ravishda bandalar orasida hukm qilish uchun keladi.